Toshkent shaharidan atigi dollarga 2 sotuv yer maydoniga tushgan 5 xona plus oshxonali bitta hovlim sotuvga chiqyapti. Mahallasi sizlar bilgan tinch, shinam, qop-qora asfaltdan chiqqan mahalla joylashyapti. Bunaqa sharoitdagi hovli kamdan kam uchraydi, lekin chiqadi, ketadi. Ulgurdi. Videoni pastga nomerlar qoldiramiz. Telefon qilib aloqaga chiqib ulgurish shoshib qolinglar. Fasadi 11,5 metr atrof bo'lib turibdi, jigarlar. Mahallasining ko'chasini ko'rib turibsizlar. Qop-qora asfalt bo'lib turibdi. Tinch, shinam mahalla. Maktab, bog'chalar, jigarlar. Bog'chaga 150 metr. Maktabga kelsangiz jigarlar 300 metr bo'lib turibdi. Masjidda ham shunda 3 ta masjid yonimizda bo'lib turibdi. Azon shunda eshitilib turadi. Magazinlardan muammogarchiligi apteka ham pastda bor. Jigarlar, Toshkent shahar Sergeli tumanida joylashyapti. Mahallasi alohida aytaman. Oshxona aksariyatda sanuzorlari tushyapti, jigarlar, ko'rib turibsiz. Va ichkari xona remont holatlarini o'zingizlar ko'rib turibsiz. Hozirgi paytda xonadon egalarining o'zbekistonda yashab turishibdi. Bemalol kirib, yashaydigan holatda bo'lib turibdi, jigarlar. Bemalol kelasiz, ko'rasiz, yoqqandan keyin uyimiz zaklab berib sotib olsanglar bo'ladi. Orientirlarni aytib, qiynab cho'zib o'tirmayman. Toshkent shahar Sergeli tumani Xonobod mahallasi joylashgan Tabarruk ko'chasida bo'lib turibdi. Katta yo'ldan jigarlar 150 metr kirib kelganingizda, shunda burilganingizda yonginasi tushyapti. Tartsovoy emas, Tartsovoydan keyingi uy aynan shu yerda, jigarlar. Past raqam orqali telefon qilasiz, aloqaga chiqib, ulgurib, shoshilib qolasiz.